Yana sportga oid xabar. Sportchilarimiz yana bir xalqaro sport musobaqasida yaxshi natijalarni qayd etishdi. 28-31 oktyabr kunlari Moskva shahridagi Maxima Stables ot sport klubida kangur yo'nalishi bo'yicha xalqaro musobaqada vakillarimiz muvaffaqiyat qozonishdi. Mamlakatimizga zafar bilan qaytgan sportchilarimiz Toshkent xalqaro aeroportida keng jamoatchilik vakillari, sportchilarning yaqinlari tomonidan kutib olindi. Moskvadagi xalqaro turnirda muvaffaqiyatli ishtirok etishgan chavandozlarimiz tantanali tarzda kutib olindi. Ma'lumot o'rnida, musobaqaning birinchi kunida sportchimiz Boburjon Valijonov Lady laqabli otda to'siqlar balandligi 100 sm bo'lgan yo'nalishda g'alaba qozonib, oltin medalni qo'lga kiritdi. Ushbu yo'nalishda kumush va bronza medallari Lamark va Lyudor nomli otlarda ishtirok etgan Rossiya sportchisi Artur Fokaga nasib etdi. Aytish kerakki, keyingi yillarda mamlakatimizda ot sportiga bo'lgan e'tibor kuchaydi. Tegishli qarorlar natijasida esa mazkur sportning moddiy texnik bazasi yaxshilandi, chavandozlarning mashg'ulotlar olib borishi va xalqaro turnirlarda qatnashishlari uchun keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Ta'sirotlar juda kuchli. Yevro Osiyo ot sportida konkur yo'nalishi bo'yicha biz bitta litsenziya oldik. Germaniyani Lipetsk shahriga 2022-yil yozda bo'ladigan musobaqasiga litsenziya qo'lga kiritdik. Xudo xolasa chavandozlarimiz borib, bu yerda shu musobaqada ishtirok etishadi. Xalqaro turnirning ikkinchi kungi bellashuvlarida O'zbekiston terma jamoasi a'zosi Umid Komilov Yevrosiyo ligasi jahon kubogi finalida 150 sm balandlikdagi to'siqlardan o'tish dasturida Nambero Uno Rafael laqabli otda g'alaba qozonib, oltin medalni qo'lga kiritdi. Ahamiyatlisi Bobur Valijonov 110 sm balandlikdagi to'siqlar dasturida ham eng yaxshi natijani qayd etib, birinchi o'ringa sazovor bo'ldi. Rossiyaning Moskva shahrida bo'lib o'tgan 12 yoshdan 14 yoshgacha bo'lgan musobaqada mutlaq chempioni bo'lib keldim. Musobaqa Maxima Stables'da bo'lib o'tdi. Mana otim laqabi Lady. Bu mana ilk g'alabam, juda xursandman. Oxirgi yillarda chavandozlarimiz ko'rsatayotgan natijalarda sezilarli o'sish kuzatilmoqda. Birgina misol, ot sporti bo'yicha O'zbekiston milliy jamoasi Olimpiya o'yinlaridan keyingi pog'onada turuvchi nufuzli musobaqa Millatlar Kubogi final bosqichida ham qatnashdi. Bu ham bo'lsa yurtimizda ot sportining rivojlanayotganidan dalolat.